assalomu alaykum aziz tomoshabinlar avvalo barchangizni yangi ikki ming yigirma yilning boshlanishi bilan tabriklayman niyatim bu yil xalq yili bo'lsin yo'qsinlar va xo'rlanganlarning duolari ijobat bo'ladigan yil bo'lsin hukumatga davlat rahbariga cheksiz insof va adolat bersin ko'pchiligingiz so'rabsiz nega yangi yil oqshomida chiqish qilmadingiz bayram kechasida pozitiv ko'rsatuv qilaman degandigiz Ochiqni aytaman kayfiyatim bo'lmadi so'nggi kunlarda yuz bergan bolalar o'limi bilan bog'liq fojialar tufayli bayram dasturi qilgim kelmadi bolalarni nobud bo'lishi har qanday davlatda katta fojia sifatida qaraladi sabablari chuqur o'rganiladi bunga yo'l qo'yganlar qattiq jazolanishadi chunki har bir go'dak davlatning kelajagi uchun qimmatli investitsiya vafot etgan har bir go'dak esa kelajak voqealari zanjiridagi o'ta muhim bir halqa bo'lishi mumkin edi masalan samarqandlik ikki yoshli zafarjon katta yigit bo'lgach o'zi yoki farzand yoki nabirasi buyuk ixtirochi bo'lardi va uning ilmi tufayli insoniyat katta bir ofatdan saqlanib qolgan bo'lardi yoki uch yoshli muazzamxondan qoladigan avloddan ehtimol dunyolarni lazzaga solgan buyuk tabib tug'ilarmidi yani endi bu go'daklar yo'q ular qaysidir korrupsioner amaldorning nafsi uchun qurbonlikka keltirildi yosh go'dakning o'limi bu taqdir zanjirining uzilib ketishidir degan di fantast yozuvchi rebrei o'zbekistonda bir emas ikki emas agar adashmasam 20 nafar go'dak vafot etdi va shu kunlarda yana bir qanchasi komada qolayotgani haqida dahshatli xabarlar bor demak o'zbekiston kelajagi zanjirining 20 ta halqasi uzilib tushdi bu chidab bo'lmas darajadagi milliy fojia asli shuning uchun men bayram oldidan chiqish qila olmadi tomoshabinlarni muxlislarni tabriklamadi o'z xalqini faqat dori ichib jon saqlashga o'rgatgan hukumat boshlig'i ham mamlakatdagi korrupsiyani yenga olmayotgan prezident ham go'daklar o'limida o'zini zarracha bo'lsada aybdor sanamadi afsuski va kutilgandek mas'ul idoralar fojiani sabablarini emas oqibatlarini taftish qilishni boshlashdi oqibatda bosh aybdorlar qolib shu xavf haqida bong urgan shifokor ishdan quvildi odamlar bundan qoniqishmadi tarmoqda savollar yangiladi. agar shu o'lgan go'daklar orasida xudo ko'rsatmasin bosh vazir yoki prezidentning nabirasi bo'lsa nima bo'lardi kimdir javob yozdi sog'liq saqlash vazirligi tugatiladi dedi bolalar o'laverdi biroq bu haqda birorta rasmiy nashr xabar bermadi o'zbekiston 24 va boshqa davlat kanallari go'yoki hech narsa bo'lmagandek o'yin kulgi va musaffo osmon tarannumi bilan band bo'lishdi bu orada jamoatchilik ijtimoiy tarmoqlarda go'daklar o'limi bilan bog'liq hodisani tinmasdan muhokama qildi va nihoyat o'ttizinchi dekabrga kelib prezident mirziyoyev yig'ilish o'tkazib go'daklar o'limi bilan bog'liq vaziyat haqida gapirdi samarqand va qashqadaryodagi bolalar o'limi sohada ishlar ahvolini nazorat yo'qligini ko'rsatdi bugun farmasevtika agentligi rahbari kariyevni ishdan oldi bunga yo'l qo'ygan mutasaddilarning hammasi qonun oldida javob beradi dedi prezident va o'sha kuniyoq bitta farmon bilan farmasevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi rahbarini ishdan oldi diqqat qiling ishdan oldi ya'ni go'daklarning o'limiga sababchi bo'lgan tashkilot rahbari intizomiy jazo oldi jinoiy emas kezi kelganda farmasevtika tarmog'ini o'sha rivojlantirish agentligi direktori sardor kariyev haqida bir og'iz so'z janob kariyev dori vositalari tibbiy buyumlar va tibbiy texnika ekspertizasi standartlashtirish davlat markazi direktori bo'lishi bilan bir qatorda o'zbekiston farmatsevtika texnik universiteti rektori hisoblanadi ya'ni u judayam band odam ehtimol shuning uchun sardar karimyev jahon sog'liqni saqlash tashkiloti barcha davlatlarni o'sha hindistonda ishlab chiqarilgan o'sha siroplar xavfidan ogohlantirganidan bexabar qolib ketgan bo'lsa kerak sardar karimev mayli band odam ekan uni o'rinbosari hidersiz farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi direktori o'rinbosari temirov bahodirxo'ja bahromjon o'g'li ham tinib tinchimaydigan inson u ham judayam band ya'ni biznes bilan band u kishi lo invitro mas'uliyati cheklangan jamiyatni yigirma foiz ulushiga egalik qiladi bu jamiyat kimyoviy moddalar ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi va farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tarkibiga kiradi shu yerda prezident administratsiyasi rahbari sardor o'ktamovichga savol o'zbekistonda davlat xizmatchisi tadbirkorlik bilan shug'ullanishi va ularning muassisi bo'lishi taqiqlanganligi haqidagi qonun bekor qilingan bilaman bu savolga javob bermaysiz shunday bo'lsada savol berish bizdan demak amaldorlarning mas'uliyatsizliklari va korrupsion harakatlari ortidan begunoh yigirma nafar bola bevaqt olimdan o'tdi g'alati bir holat ko'zga tashlanyapti o'zbekistonda bolalarning dori vositasidan o'lgani haqidagi xabarlar tarqalgandan keyin ham turli viloyatlarda ana shu dori vositasini iste'mol qilgan bolalar yana reanimatsiyalarga keltirilmoqda hayron qolaman nima uchun ota onalar bunday voqeani eshitgan zahoti farzandlariga vrach yozib bergan siroplarga e'tibor qaratishmagan buning sababi bitta o'zbekistonda dori darmon dar reklamasi keng namoyish etiladi qaysi telekanalga qaramang dori darmonlarni reklamasiga ko'zingiz tushaveradi el tanigan taniqli insonlar bosh og'rig'i oshqozon ichak mushaklar og'riganda ichiladigan dorilarni reklama qilish bilan band xalq esa sodda u o'zini qo'shiqchi va qiziqchilarni qattiq sevadi ana mirzo xolmedov reklama qildiyu ana palonchi pismadon va o'z og'zi bilan aytdiyu deydi va aptekaga yuguradi men kanadada uzoq yillardan beri yashayman kanadada dori darmonlar reklamasi ommaviy axborot ah, vositalarida ko'rinmaydi dorilarni reklamasini nafaqat telekanallarda va gazetalarda yo'l chetlaridagi o'sha bannerlarda ham ko'rmaysiz chunki dorilarni reklamasi kanadada taqiqlangan kanadaliklarga har qanday dori vositasini nomi chiqqan estrada xonandasi yoki kino aktyori emas faqat shifokor tavsiya qiladi dorixonalar har qadamda emas ular yirik savdo do'konlarini ichidagi bo'limlarda joylashgan shunda ham o'sha dorixonadan bosh og'rig'i yoki yana bir nechta o'sha oddiy hap dorilarni vitaminlarni retseptsiz sotib olishingiz mumkin xolos boshqa har qanday dorini vrachingiz yozib bergan retsept bilan sotib olasiz kanadada inson salomatligi tijoratga aylantirilmagan bu yerda tibbiyot davlat qaramog'ida tibbiyot bepul va shu bilan birga xususiy tibbiyot ham rivojlangan shunday bo'lsa-da, davolovchi vrachingiz sizda biron bir dardni aniqlasa u sizni darhol xususiy klinikaga jo'natmaydi kanadadagi tibbiyot tizimi haqida keyinroq albatta alohida bir ko'rsatuv tayyorlayman yigirma nafar <laughs> go'daklarning dori darmon vositasi tufayli vafot etishi o'zbekistonda tibbiyot <laughs> tizimini butunlay isloh qilish kerakligini ko'rsatdi bu tizimga tasodifiy odamlarni yaqin yo'latish emas shu voqeadan keyin tibbiyot vaziri begzod musayev degan kishi silliqqina ishdan olindi avval soliq qo'mitasi rahbari bo'lgan bu kishi tibbiyot sohasini bir yildan ko'proq boshqardi va oxir oqibat yigirma nafar go'dakning o'limi ortidan til ichida taziya bildirdi va boshqa ishga o'tib ketdi bu yerda gap birgina bekzod musayevdamikan bekzod musayev o'zini o'zi tayinlaganmidi tibbiyot vaziri etib ehtimol u ham ich iç, ichidan istamagandi o'zi bilmagan sohaga rahbar bo'lishni prezident shavkat mirziyoyevga kim tavsiya qildi ekan o'sha soliqchini tibbiyot sohasiga rahbar etib tayinlashga yoki prezident bekzod musayevni tibbiyot professori deb o'ylaganmikin menga diploming kerak emas menga sadoqating kerak deganda shavkat mirziyoyev bekzod musayevga o'xshaganlarni nazarda tutdimikan ishqilib savollar juda ko'p barcha sohalarni ishi izdan chiqib chuvalashib yotgan o'zbekiston bugun dorixonalar mamlakatiga aylanib bo'ldi har qadamda bitta dorixonani ko'rgan chet ellik turistlar bu mamlakatda odam tug'ilar tug'ilarkanu darhol kasal bo'lar bo'larkanda deb o'ylash muqarrar vaziyat jiddiy xabarlarga qaraganda yana o'n nafar go'dak reanimatsiyada qolmoqda